Semiz go'sht va quyruqning mijozi issiq va ho'l. Yog'li go'sht va quyruqni asablarning qattiqlashishida quyib bog'lansa yaxshi foyda qiladi. Havosi quruq bo'lgan mo'g'ul tabobatida quyruq yog'i malham sifatida foydalaniladi. Uni holsizlik, haddan ortiq toliqish, ezilishda, qo'l, oyoq va umurtqa bo'g'imlaridagi og'riqlarda suriladi. Qo'ylar 80 xildan ortiq o'simlik novdalari va gullari bilan oziqlanadi. Ularning ko'pi dorivordir. Ayollar tuqqanida yangi so'yilgan qo'y sho'rvasi ichirilgan. Chaqaloqlarda toza matoga tugilgan quyruq yog'i shimdirilgan. Go'daklar qo'y suyagi qaynatmasida cho'miltirilgan. Quyruq yog'i ayollar organizmidagi gormonal muvozanatni tiklaydi. Qand-quvvatlikda yordam beradi. Shu sababli bizda tug'ruqdan keyin ayollarga quyruq yog'idan atala tayyorlanadi. Chaqaloqlar ichi qotganda va damlaganda quyruq yog'iga ezilgan novvot va arpa bodiyon qo'shib matoga o'rab shimdiriladi. Quyruq yog'i to'yinmagan yog' kislotalariga boy. Shu tufayli xolesterin miqdorini, miyada qon aylanishini, xotirani yaxshilaydi. Vitamin A va tabiiy ozuqalari ko'z o'tkirligiga foydali. Antioksidant ta'sirga ega. Erta qarituvchi va onkologik omillar ta'sirini kamaytiradi. Erkaklarda jinsiy quvvatni oshiradi. Qo'zichoq yog'ida organizmda yog' almashinuvini me'yorlashtiruvchi uchuvchan yog' kislotalari borligi tufayli uni tayyorlagach tez iste'mol qilish, qayta qizdirmaslik lozim. 100 gram quyruq yog'ining energetik quvvati 900 kilokaloriyaga teng. Bu sutkalik me'yorning yarmi degani. Shu sababli uni yozda chegaralagan ma'qul. Qishda esa ayni muddao. Traxeit, bronxit va bronxopnevmoniyalarda balg'am ko'chishni yaxshilaydi. Yallig'lanishga qarshi ta'sir ko'rsatadi. Tomoq og'rig'ini bosadi. Ayniqsa bolalarda surtma sifatida ham yaxshi qo'llaniladi. Quyruq yog'i og'ir mehnat bilan shug'ullanuvchilar, sportchilarga tavsiya etiladi.